Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar hamda Hayot do'konimiz mijozlari. Ko'rib turganinglardek, Hayot zavoddan to'g'ridan to'g'ri do'konimizga emulsiya, lak, bo'yoq, kraskalarni yetkazib olib kelganmiz. Ko'rib turibsizlar. Hammasi mijozlarimiz uchun. Kimga shunaqa mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, Hayot do'konimizga murojaat qilaverasizlar bemalol. Lokatsiyamiz Jomiy bozor, Evroaziya 17-do'kon. Qurilishga oid barcha mahsulotlarimiz bor. Ko'rib turibsizlar. Yes. Hammasi sifatli. Like bosib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.